Assalomu alaykum, xayrli kech aziz Samarqand. Bugungi ajoyib kunimiz, yana bir kunimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qadrli samarqandliklar, sizlarning bugungi g'alabangiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etaman. Yangi hafta bonuslar muborak bo'lsin. Siz g'alabalarni egallayvering, biz sizni tabriklagani kelaveraylik. Kompaniyamizning avtomobillari juda ko'p. Har gal kelganimizda sizga 2tadan, 3tadan, 10tadan, 100tadan Samarqand uchun avtomobillar topshirishdan charchamaylik. Omon bo'ling, cho'qqilarda ko'rishguncha.